Badarning qadri. Yaqin yurtdoshimizning iltimoslariga binoan. Otangiz hayot bo'lsa, vaqtida qadrlang. Chunki keyingi pushmon hech qachon sizga do'st bo'lib qolmaydi. Agar o'tgan umrim sal ortga qaytsa, hayotni sal avrab aldab ko'rardim. Mayliydi shu umrim teng yarmi ketsa, dadamning yonida ko'proq bo'lardim. Ertadan kechgacha oyog'in bosib, yoqtirgan narsasini olib berardim. Bir og'iz so'ziga mehrimni osib, hamma buyrug'iga bo'yin egardim. O'g'lim derdilar-da, sal kulgu bilan. Ko'chada ko'p yurmang, xavotir qilib. Ehtiyot bo'ling, o'tinchim sizdan, mendan keyin keting, bolam ish qilib. Qo'llari sal qadoq, yelkalari keng, sochlari salgina qirovga to'lgan. Otam yaxshi edi, dunyodagi eng saxiy va qahramon insonim bo'lgan. Yo'qotib qo'ydim, tinchim yo'qoldi. Har kuni izlayman otajonimni. Sog'ing sog'ligimga changini soldi. Qaytib ber xudojon, buzrukvorimni. Yurak so'zlarim shunday meni. Yaxshi ko'rar ekanman, bildim yaqinda. Qadringiz shu qadar bilindi menga. Olib qola olmadim, eh attang nega? Dadajon, dunyoga sig'may ketyapman. Yo'qotish eng og'ir musibat ekan. Yashasin, otasin hurmatin qilgan. Kimni dadasi bor, omad kulgan. Dadajon, sog'indim, alam yutyapman. Sog'indim, padarim, sizni judayam. Yo'qligingiz menga qilyapti alam. Yuragimni bosib qo'ydi og'ir g'am. Dadajon, dunyoga sig'may ketyapman. Haliyam izlayman, qayerda bo'lsam. Intikaman gohi do'stingiz ko'rsam, qismat deb indamay boriga ko'nsam. Dadajon, dunyoga sig'may ketyapman. Og'ir gapirmasdan yashab o'tdingiz. Rohatli kunlarni qancha kutdingiz. So'nggi manzilga ham kulayib ketdingiz. Dadajon, dunyoga sig'may ketyapman. Derdingiz, halol bo'l. Bo'lma gunohkor. Davlatga o'rganma, bari riyokor. Siz kabi bo'lay deb urindim takror. Dadajon, dunyoga sig'may ketyapman. Uyning to'risida osilgan surat. Yig'lab ham olaman kelganda fursat. Tagiga yozilgan kichik jumla xat. Men sizlardan rozi bo'lib ketyapman. Dadasi borlarni baxtli bilaman. To'g'risi ularga havas qilaman. Sizni bor degancha xayol suraman. Dadajon, dunyoga sig'may ketyapman. Ota qanot ekan, uchmoqchi bo'lsang, yoki orzularni quchmoqchi bo'lsang, otangni qadrla. Odamzod bo'lsang, bugun bilganimdan shuni aytyapman.